Alo. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Amakajon, siz yaxshimi? Joningiz omonmi? Ha, rahmat. Uychilar tinchmi? Bezovta qildim uzr. Ergashev Abdug'ani amakimiz bilan bog'landikmi? Ha, xuddi o'sha men. Assalomu alaykum amakajon. Sizni tabriknoma loyihasidan kamina boshlovchi Muhammadjon bezovta qilyapti. Bugun Hal. Xo'p. Odam chiqdi. Xo'p, bemalol. Endi gapim keldi. Sizni tabriknoma loyihasidan boshlovchi kamina Muhammadjon bezovta qilyapti. Maylimi, ozgina suhbat qursak, bemalolmisiz? Rahmat. Bemalol. Endi bemalol. Rahmat. Umrlaringizdan tabrik kirib kelayotgan Qurbon hayiti barchalaringizga qulluq bo'lsin. Rahmat sizga ham. Abdug'ani amakimiz bugun 67 yoshni, 67 bahorni qarshi olibsiz, a? 68. 67 ga to'la 68 ga qarab yurdingiz. 68 da endi 69 aslida. Bir yaxshi qo'yganman. Yashang. Hamisha ana shunday yasharib yuring amakijon. Tug'ilgan kunlar, tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. 69 bahoringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Farzand yigitga salom beraman. Yashang. Farzandlar baxtiga, nabiralar baxtiga hamisha sog' salomat bilan o'sha Shamsobod mahallasining hurmatli bir inson ekansiz. Hamisha mana shu hurmatdagi inson bo'lib yuring. Aytganingiz inshaalloh. Ushbu kunda 2 ta o'g'il, 4 qiz, 2 kelin, 4 kuyov, 22 ta nabirani suyukli bobojon ekansiz, a? Albatta. Yashang, ko'z tegmasin. Rossiya Federatsiyasiga kecha kelishdi deydi. To'g'ri topdikmi? Men kecha ertalab soat 4da Krasnoyarsk shahriga tushganman. Yashang. Nabiralar hammasini bag'ringizni to'ldirib o'tiribdimi, amakijon? Juda. O'sha bittasi jondan aziz suyganingiz Tojikistonda qolibdi, Jasurbek. O'sha examni bor. 4-chi tugaydi, o'shaning uchun bo'lib qoldi. O'sha Jasurbek nomidan sizga alohida tabriklarni, yaxshi niyatlarni yetkazamiz. Qolaversa, suyukli keliningiz bizga murojaat qilgan Zarinaxon opam nomlaridan chiroyli tabriklarni, istaklarni, yaxshi niyatlarni, go'zal duolarni yetkazar ekanmiz. O'sha farzandlar baxtiga, yaqinlar baxtiga hamisha sog' salomat bo'ling. Bu yil go'zal yoshlarni qarshi olmoqda ekansiz. Xudo xohlasa 70 yoshdan yetaklashib, 80 yosh bilan sakrashib, 90 yosh bilan to'qnashib, 100 yoshlarga kirganingizda men telefon qilib sizni tabriklash nasibi ro'z aylasin, amakijon. Farzandlaringiz chiroyli niyat. Mashalloh. Farzandlaringiz chiroyli niyatlar qilibdi. Xudo xohlasa otamizni, otajonimizni hoji ota qilamiz. O'sha buyuk joylarga ziyoratlarga yetkazamiz degan chiroyli niyatlari bor ekan. Biz ham o'sha niyatlarga, maqsadlariga qo'shilamiz. Inshaalloh Xudo xohlasa o'sha go'zal joylarni chiroyli ziyorat qilib hojibobo bo'lib yurish nasibini o'zi aylasin. Inshaalloh. Maylimi, sizga 4 qator she'r o'qib bersam, mana shu farzandlar, dilbandlar, jigarlar nomidan. Mayli. Qulog'im sizda. Osongina sinmasam kerak, ishlarim zo'r yurib turibdi. Allohimga shukrlar bo'lsin, dadam duo qilib turibdi. Do'stlarimdan sira kamim yo'q, omad meni quvib yuribdi. Har soniya baxtimni so'rab, dadam duo qilib turibdi. Boshim borib toshga tekkanda, qo'llab turar yiqilganimda. Yaxshiyam bor, ular yonimda, dadam duo qilib turibdi. Samolarni quchib yuraman, maqsadimga oson yetaman. Men ularni yaxshi ko'raman, dadam duo qilib turibdi. O'zim hajga olib boraman, hurmatini qilib yuraman. Borlariga shukr qilaman, dadam duo qilib turibdi. Amakijon, bu she'riy satrlarning ajoyibligini qarang. Farzandlar sizga bo'lgan mehrni, muhabbatni, dil izhorlarini mana shu chiroyli she'riy satrlar ila sizga yetkazishmoqda. Mana shu 6 nafar farzandingiz, kelinlar, kuyovlar, nabiralar hammasi sizni dunyolarcha yaxshi ko'rar ekan. Jannatlarcha yaxshi ko'rar ekan. O'sha insonlar baxtiga hamisha sog' salomat bo'ling. Ilohim, har doim niyat qilamiz, duo qilamiz. Mana shu oilangizni tiri badavlati duoga otajonisi bo'ling. Aytganingiz kelsin. Rahmat.
Albatta. Sizda ham mabodo niyatlaringiz bormi? Mana shu nabiralarga, farzandlarga, kelinlarga. Ularni ko'rib quvonib, o'z-o'zimdan tag'in bo'lib ketdim. Xursand bo'ldim. Yashang. Amakijon, sizni men ozgina xursand qila oldimmi sizni? Ozgina xursand qila oldimmi? Judayam. Ana ota-onalar xursand bo'lsa, Gap ochig'i. ota-onalar xursand bo'lsa, bizni boshimiz osmonga yetadi. Ijodlarga ilhom keladi-da, ijodkorlarga. Otam desam zabonlarim. Rahmat. Bolalarim hurmat qiladi, bolalarimni men ham hurmat qilaman. Farzandlarim undan shirin. Ey yashang. Otam desam zabonlarim ketgay jo'shib, o'z rizqini bizlar uchun bergay qo'shib. To'ylar qilib yelkasidan tog'lar tushib, otam bordir mening aziz shunday ulug', otajonim 69 yoshingiz bo'lsin qulluq. Farzandlari jigarlarga bergan non tuzingizga rozi bo'ling. Oilangiz podshosi, farzandlar uchun qozi bo'ling. Niyat qildik kelasi yil mana shu paytlarda ajoyib hoji bobo bo'ling. Otajonim 69 yoshingiz yana bir karra muborak bo'lsin. Rahmat inshaalloh. Rahmat. Boringizga shukr. Ey yashang. Amakijon, sizni ozgina xursand qilgan bo'lsak, biz tabriknoma loyihasi kamin. Behad xursandman. Ey yashang, ko'z tegmas. Hamisha mana shu farzandlar yaqinlar baxtiga duogo'y otajonisi bo'lib bering. Sizni biz ijodkorlar ozgina xursand qila olgan bo'lsak, o'zimiz juda ham baxtiyor his eylaymiz. Tug'ilgan kunlarni yaxshi o'tkazing. Ey yashang otajonim. Tug'ilgan kunlarni yaxshi o'tkazing. Xudo xohlasa, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. 3-4 daqiqa vaqtingizni oldik, uzr. Inshaalloh. Rahmat yo'q. Hech Alisi bulbulni joyi yo'q. Rahmat, minnatdorchilik bildiraman. Xo'p, otajonim, sog' salomat bo'ling. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Rahmat. Xo'p. Otajonim.